Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Ma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Har bir farzand o'stirayotgan ota-onaga ming rahmat. Ular farzandini hammadan aqlli, xushli, odobli, ko'z quvonchi bo'lsin. Hattoki men dunyoni tark etib ketganimdan keyin ham menga munosib avlod bo'lib, haqqimga duo qilsin degan yaxshi niyat bilan ota-onalar farzand katta qiladilar. Va shu xususda yana bir narsani eslatib o'tamizki, har bir insonning xonadonda xoqizdir, xo o'g'ildir dunyoga kelganda Alloh taologa shukrlar qiladi. Va bir oz insonning tabiatida shunday holat bo'ladiki, agar qizlik bo'lsa, bir oz peshonasi tirishadi. Har qanday insonning qani endi o'g'lim bo'lsa edi degan fikr bot-bot takrorlanib turadi. To'g'ri, oralarimizda yurtdoshlarimiz ichida qiz farzandlarni juda ham yaxshi ko'radigan kishilar ko'p. Xususan men kamina ham qiz farzandlarni juda ham yaxshi ko'raman. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi ko'rganlar. Ana endi shu qiz o'stirib, voyaga yetkazib, uni himoya qilayotgan mehribon ota-ona albatta yuragi dukullaydi. Yuragi tez uradi. Qanaqa kuyov kelar ekan, qanday bu qizimni qadrlar ekan degan xavf bugun ota-onalarning qalbida biroz bo'lsa-da o'tib turadi. Avvalo taqdiri ilohiy. Demak, kuyov tanlashda bugun nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qizlaringizga dini va xulqidan rozi bo'ladigan yigitlardan sovchi kelsa, qizlaringizni turmushga beringlar dedilar. Bu nima degani? Dini va xulqi. Biz bir mavzuda aytgan edikki, qizlarni diyonatiga ahamiyat beriladi. Bu hadisga ahamiyat beradigan bo'lsak, dini va xulqidan. Dini diyonat bilan birgalikda xulq yigitlarga shart qilib qo'yilyapti. Ya'ni insonni faqat xudodan qo'rqaman degan da'voni o'zi kamlik qiladi. Haqiqiy ma'noda xudodan qo'rqsa, ya'ni o'sha qizlarni haqlarga rioya qiladi. O'tgan xato kamchiliklarini kechirib turadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bu muborak tavsiyalarini biroz kengroq o'rganishga harakat qilib ko'ramiz. Tasavvur qiling, xonadoningizga sovchi eshik taqillatdi. Albatta uni chiroyli kutib olasiz, sunnatga muvofiq. Mehmon qilasiz va hokazo o'rganasiz. Va shu o'rinda kuyovlarning haqiqiy ma'noda ahamiyat berilgan jihati uni ertangi hayoti, ya'ni qizingizni qay darajada himoya qila olishi va qizingizga zulm qilmasligi haqida bosh qotirasiz. Bu ham to'g'ri. Haqiqiy risoladagida kuyov o'zi qanday bo'lish kerak? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Oysha onamiz aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xulqlari Qur'on edi. Alloh nimaga buyurgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu narsaga chiroyli amal qilar edilar degan ma'noda Oysha onamiz bayon qilyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ahllarga mehribon edilar. Xato kamchiliklarni kechirib turardilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlarida Oysha onamiz kunlardan bir kuni Oysha onamiz biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga edik. Habashlar bir tomosha ko'rsatardi. Rasulullohga men erkalik qilib dahanimni deydilar. Rasulullohni yelkalarga qo'yib uni kuzatib turardim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam to'ydingmi, bo'ldimi deb aytdilar. Oysha onamiz yana biroz ko'raylik, yana biroz ko'raylik deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga erkalik qildilar. Mana shunday ma'noda Rasulullohni ko'rishimiz mumkinki, bizlarga eng ibratli jihatlari. Bugun oilalarimizda ana shunday ayollarni ba'zi erkakliklarni ko'tara oladigan erkakning hayotida inshaalloh oilasi tinch farovon bo'ladi. Va og'zidan har xil yomon so'zlar chiqmaydigan kishilarga qizlarini turmushga berishlik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ayollarni haqorat qilmaganlar. Bugun kundalik hayotimizda ba'zi juz'iy masalalarda ayollar bilan kelishmay qolinsa, u ayol bilan talashmaydigan yigitlarga mana shunday g'azabini tiya oladigan yigitlarga qizlarni turmush berish inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Qaysiki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam lan yadriba khiyarukum deganlar. Ummatimning yaxshisi ayollarga hargiz qo'l ko'tarmaydi deganlar. Bugun ayollarni tinmay uradiganlar. Allohning huzurida javobi bor. O'sha ayoliga qo'l ko'tarayotgan erkaklar o'ziga bir savol bersin. Alloh taolo xonadonda qiz bergan bo'lsa, seni ham kuyoving shu qizingni o'zingga o'xshab, ayolingni urayotganingdek qizingni urishini xohlarmiding? Yo'q. Seni ham opang va yo singling bor. Pochchang,
yoki kuyoving mana shularni urib haqorat qilishini xohlarmiding? Albatta yo'q. Demak, bu ham kimningdir onasi, ya'ni o'zini farzandiga ishora qilib aytyapmiz, yoki kimningdir opasi, singlisi yoki kimnidir jondan aziz farzandi ekanligini eslatishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, kuyovni ham, kelinni ham tanglashlikda bugun mana ZAGS idoralarida qo'yilgan talablar bor. Bu aynı shariatga muvofiq. Demak, bugun ZAGS'lar tomonidan qo'yilgan talablar, davlat tomonidan qo'yilgan talablar ikkita tarafni, ya'ni sog'lig'ini o'rganib, keyin turmush qurishliklari maqsadga muvofiq bo'ladi. Asli bu shariatning talabi hisoblanadi. Chunki kafoat deganda kuyov yoki kelin kasalvon bo'ladigan bo'lsa, to davolanib, shifo topmagunlarcha ularni turmushga majburlanmaydi. Va shu o'rinda yana bir narsani eslatamizki, haqiqiy ma'noda qanday kuyov tanlagan yaxshi desa, u bilan kelinning otasi yoki aka-ukalari, amakilari, tog'alari suhbatlashganda uni fe'lini o'rgansinlar. Ya'ni kuyov qaynotadan keladigan yoki qaynonadan keladigan sovg'a salomni kutib o'tiradigan kuyov bo'lmasa, shundaylarga inshaalloh qizlarni berish kerak. Sinab ko'rish kerak. Chunki ba'zi bir yigitlar yaxshi bir joyda ishlaydigan yoki toparman tutarman qaynotaga yoki qaynonaga kuyov bo'lsam, bo'ldi, hamma ishim zo'r bo'lib ketadi deydigan e'tiqodlidagi yigitlarni uylantirish ham hali mumkin emas. Mana shu jihatlarga ham ahamiyat berishimiz inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi deb umid qilamiz. Bu mavzu ham juda ham katta. Albatta, kuyov tanlashlikda yoshi ulug'lar, keksalarning fikrlari, maslahatlari, ayniqsa ustozlar, ulamolarning fikrlari ham ahamiyatli bo'lishini siz azizlarga yetkazib qo'ymoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo yurtimizni tinch qilsin, xalqimizni farovon qilsin. Har bir juftlashish niyatida turganlarni Alloh o'zi xayr baraka ustida uchrashtirib, yaxshiliklarda Alloh taolo jamlashini Allohdan duo qilib so'raymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, assalatu vesselamu ala Rasulillah. Ey mehriban Rabbimiz Allah, dualarını icabet kılgıcı Rabbimiz Allah. Uzinge maktularımızı yollayımız. Resulullah'a salavat salamlarımızı yollayımız. Allah Ta'ala kurulgen ailelerine ve aile kuruş niyeti de türgen barça yaşlarımızın bahtli, saadetli, ikbalı balan farzandlar Katar'da boş nasip eylesin. Yoshlar to'y arafasida juda xursand bo'ladilar, ammo ularni kamolatga yetkizgan mehribon ota-onalar qanchalik xursand bo'lganliklarini hamma ham his qilmaydi. Mana shu ota-onalarning xursandchiligini butun umr davom etishiga yoshlarga ham Alloh taolo aql, farosat va iymon, go'zal sabr, ehtirom nasib aylasin. Alloh subhanahu va taolo yurtimizni tinch, xalqimizni farovon qilib o'ylagan barcha yaxshi niyatlarimizga Alloh taoloni o'zi erishtirsin. Alloh subhanahu va taolo o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Allohumma ya robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azabannar. Allohumma salli va sallim va barik alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.